Assalomu alaykum, qadrdonlar. Xudo xohlasa, tez kunda Shahribonudan o'sha uzoq kutilgan premyera qo'shiq tayyor bo'ldi. Bu skelet albatta. Endi o'zi ijro qilyapti. Hozir ovozlarni sozlayapti. Kutib qoling, yangi premyera qo'shiq, yangi, hali pachkasi buzilmagan. Mana o'zi ham gapirib o'tadi bu qo'shiqni. Men gapiramanmi? Esladim yana Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? yuragimni Xullas, muzlatdim nega, Uzoq kutilgan. Unutdim deb o'ylagan edim. Oq atirgul esladim nega, xotiram Qachon chiqadi, qachon chiqadi deyverdinglar. Uzog'i mana shu hafta chiqadi. Bir hafta chiqadi uzog'i. Sensizlik Qolinglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oq atirgulni esladim. Mana o'sha premyera qo'shiq, "Oq atirgul" degan qo'shig'imiz sizlar uchun birinchi qo'shig'imiz.